Chiroyli qizni ilintirdim o'zi ham internetdan. Hozir kelsa обед qilamiz, kechki ужин ga taklif qilaman. Keyin Assalomu alaykum. Hozir opajon, sherigim kelayotgandi, sherigim bilan keyin. O'sha sherigingizmanmi? Shunda mana shu Maftuna sizmi? Shunda bu sun'iy intellektmi? Yo'q, bu effekt. Instagramda hamma effektlarni ishlatib qo'yibsizmi? O'zimcha ana emassiz. Bu kim? Siz menga onamni ko'zi bilan qarang. Ha. Unda siz ham menga 10 ta restorani bor dadamni ko'zi bilan qarang. 10 ta restoran? 10 ta restoran? I've been loving you. Wow. Ancha chiroyli ekansiz. Dadangizni 10 ta restorani bor ekan. Nimaga effekt qo'yib yuribsiz? O'zi hamma bolalar shunaqa, boylikni tanlaysizlar. Nima deyapsiz, singlim? Hamma bolalar unaqa emas. Menga ko'ngli toza, mehribon. Nima? E, nima desangiz deng, men boylik tanlayman. E.